Assalomu alaykum, hammaga siz bilan Kardinal. Yaxshimisizlar, tuzumisizlar, tinchimisizlar? Bugun siz bilan birgalikda Kech Gaming, ya'ni Kavilyon akamiz akkauntlarini obzor qilamiz va bu akkaunt sotilyapti. Akkauntlarni nimaga sotyaptilar? Streamni yig'ishtiryaptilarmi? PUBG'ni tark etyaptilarmi? Hammasini video davomida aytib boraman va akkaunt narxini ham video davomida aytaman. Videoni prosta obzor sifatida ham i oluvchi sifatida ham ko'rishingiz mumkin. Demak, biz videorolikni boshladik. Endilikda siz PUBG akkauntingizni sotmoqchi bo'lsangiz yoki sotib olmoqchi bo'lsangiz, bunda sizga Telegramdagi Kardinal Saudo Telegram kanali yordam beradi. Bu kanalda siz akkauntingizni tezgina sotishingiz yoki sotib olishingiz mumkin. Kanalimizda 100 ming so'mdan boshlab 11 ming dollargacha akkauntlarni kuzatishingiz mumkin. Va asosiysi, bizada garant bo'limimiz ham mavjud. Ya'ni akkauntingizni o'rtada turib sotib beramiz yoki olib beramiz. Bizda hammasi ishonchli. Telegram kanal silkasi opsiyonida bor, kirib obuna bosib qo'ying. Hammangizga rahmat. Xo'sh, vot akkaunt, vashe flowy akkaunt. Bomba akkaunt hozi sizlar bilan birgalikda obzor qilamiz va aytgancha eslatib o'ting, eng arzon UC, eng ishonchli va eng tezkor UC Telegramdagi Kardinal PUBG Telegram kanalida. Silkasi opsiyonida bor, kirib sotib olishingiz mumkin. Xo'sh, vot Cage Gaming akkauntlari. Voy dod, vashe bomba akkaunt. Karelia, RP'ni Karelia, RP'ni 3 sezondan o'ynalgan, 4 sezondan hozirgacha RP full qilib kelingan. Va undan tashqari vot lobbydagi invertorni ko'rishingiz mumkin va kiyimlarni ko'rsatamiz. Kiyimlar akkaunt narxi 3,5 ming dollar. Oladiganlar bo'lsa, real oladiganlar bo'lsa, mana shu Telegram lichkaga murojaat qilinglar. Videoda yozib qoldiribman, opsiyonida ham bo'ladi. Real oladiganlar yozsin iltimos. Faqat ko'rishib sotiladi akkaunt. Xo'sh, akkaunt Fravon full kostyum X-lardan. I Warren nechinchi o'yin? 4-chi o'yin Kilchatgacha vashe gap yo. Va mifichski kiyimlarni ko'rishlar mumkin. Oq mumiya bor, vashe bomba. Trent uy, mana bu kiyimcha ham bor ekan. Hosiliga bitta ideyamni ko'rsa, maylimi? Mana shu kiyimni men havas qilardim. Iltimos, qaranglar, ideya yasaymiz hozir. Tipa arab bo'lamiz. Arablardek kiyintiraman men hozir. Xo'sh, vid personajni o'g'il bola qilamiz va soqolini ham oqartiramiz. Okay. Xo'sh, endi qaranglar. Vot chisti arab bo'ldi-yu, shlemni yashiraylik. Vot arablar mana shunaqa turadi-yu, tem bo'li arduza. Vot mana qanday bo'ldi, vashe bomba akkaunt etvonman, prosta akkaunt bomba. Tipa arduzalar mana shunaqa arabski akkauntlar shunaqa bo'ladi-yu. Xo'sh, ketdi, davom etamiz. Kiyimlarni ko'rishingiz mumkin, kiyimlar vashe gap yo. Redki kiyimlar va Kalash Lednik bomba, короче. Ko'rishingiz mumkin. Ux, sariq mumiya ham bor ekan, oq mumiya ham bor. Gap yo. Mifiklar vashe more. Poseidon ham bor. Poseidon 1-chi o'rinmi? Da, Poseidon 1-chi o'rin urin va xuti kupalnik. Okay, короче, men o'zim yaxshi ko'radigan kiyimimda tursin. Вот так. Xo'sh, davom etamiz. Narxi 3,5 ming dollar. Yana bir bor eslatib o'tdik, 3,5 ming dollar. Narxiga prosta arziydi. Akkaunt ko'rayotganingizda prosta akkaunt bomba. Bu yerini tezroq o'tkazib yuboraman. Redki kiyimlar juda ham ko'p. Hozir o'zingizlar guvohiga aylanyapsizlar. Redki kiyimlar, arabski skinlar. Akkaunt prosta tak bomba. Ko'rishingiz mumkin. Bum, короче, bum. Temboli sezon juda ham eski sezon. Inferno shlemcha bor. Botak Inferno shlem. Vau, bonus ham bor. I Lednik shlem ham bor. Okay. Короче, shlemlardan vashe xavotir yo, chunki redki eng mifichski, eng zo'r shlemlar hammasi shu akkauntda va ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ham vashe easy skinlar bor. Akavilyon nima uchun akkauntini sotib otdi, aytaymi? Kavilyon, короче, bundan ham fullroq akkaunt olayotgan ekan. Gideta 6000 ili 7000 dollarga bundan ham zo'r akkaunt top qo'yganlar, o'shani sotib olmoqchi. O'sha uchun bu akkauntni sotayotgan ekanlar. Hech qanaqa PUBG'ni tark etayotganlar ham tark etmayaptilar ham. Prosta tek bu akkauntini sotishlarining maqsadi bundan ham zo'r akkaunt olayotdilar. Yaqinda ko'rasizlar, bu akkaunt sotsalar o'sha 6000 dollarlik akkauntni oladilar. Uy vashe topib, xudo xohlasa uni ham birgalikda sizlar bilan obzor qilamiz. Xo'sh, akkaunt vashe yapyo. Skillar
Karuchi more skinlar vashiko. Achkilar, aha, bu qanaqa achki? Kuti. Mamiyam vashizo, mamiyam. Chotki. Xo'sh, davom etamiz. Maska 2-chi sezon maskasi bormi bunda? Menga shuni qiziq bo'lishi kerak. 2-chi sezon maskasi yo'q ekan. Ну, ничего, 2-chi sezon maskasi unchalik katta ahamiyatga ega emas, chunki u qaytyapti 2-chi sezon maskasi. Yaqin kunlar ichida qaytadi. Zato bunda shut maskasi bor. Vashcha gap yo'q. Xo'sh. Past, davay, davay. Bularni tezroq o'tkazaveraman, chunki bular uch kerak emas. Sumkalar. Fraun, Warren, Poseidon bormi? Bunda Poseidon sumkasi. Poseidon sumkasi yo'q. Короче, главный ворон, блин, она как фрауны кибор. Шутну хам, рюкзак кибор. Вообще гапил. Чудо хам редкий скинь бор. Вот, чистый араб болд. Мана бы рюкзак ча, блин, чистый араб болд. Вот так. Мана бы рюкзак, блин, вообще чистый арабский болд. Ва, паслану корамызы, вообще гапил. Редкий скинь. Манге аккунт чудо хам яхты. Тирин. Короче, оружие ham keldik. Оружиядан faqat skinlarni ko'rsatib o'taman i laboratoriyadan kirib ham ko'rsataman bot skinli. Kalashda 3-tami, 4-tami prokachinya bor. Короче, kalashga skinli topilka. Во, мамуну qo'lga qo'ysa вот так. Вот просто flow accountga o'xshayapti. Okay. Вообще япер. Skinlar, Turzonot shoot, Revyashira va mana bu ham skitalisan bor. Vashcha yabo boru. Easy prosa eng redki skinlar Graza. Hozir hammasini короче laboratoriyadan kirib ko'rsataman bu yerdan keyin. Xo'sh, davom etamiz. Karyaka skinlar, M24 ga skinlar. AVM Godzilla trin. Xo'sh, davom etamiz. Otak Вот так. Ага, минишки, барики, прокачини, Узи, Юмпи, Виктор, Томпсон, ага, дробашки, даже улучшение дробашки, хам, барики, вайси япи. Вот так, ничего. Тортинчурин, даже дробашки кильчат. Изи просто. Тарин. Вот так. Короче, бьер кузакмас. Вот сикта анака, холодное оружие. Ага, вот, машин де турсен, манге, мана скинем маши, короче. Я шко радия. Хош, уазик лагеки радиян босе, прокачини уазик, тортинч урвин. Хош, арабский уазик, типа, вот, яна уазиклар, пикап, вот так, ага, седанларда, ваши изи скинлар, тесла сиян борекен, ваши гапио. Хош, кора макларен булан, ок макларен бор, короче. McLaren, да? Хорошо, давай этамыз. Мотоцикл вообще изи. Видеоге лайк босмагенлар, обна босмагенлар. Бізені бірінші көрі өткелі, албата видеомызге лайк, обна босмагенлар. Бұнақа контентлі фақат кардиналды болады. Бошқа хич кімді ел. Ошо, лайк, обна босы, поддержки қыпуямыз. Поддержки беру өткелі, екотті рахмат. Машинеге скинені көрді, енді асосиясы эмоция. Эмоцияларны көрейді, вообще редкий. Шутные эмоции, да. Ага. Блин, вообще редкий скин. Ага. Годзилла, хамас бар, манимче. Короче, мифический анахалар, чудо хам коп. Мифический скинлар и эмоциалар. Фраун хама, анаха, намедиде, Годзилла, хамас бар. Ага. Типа клич блин шкин. Короче. Кормаге эмоциалары инди көрсетіп беремін фақат. Уху, яхшы көрадыған эмоциям. Ану, типа мамынаққа бару, салам алейкум урнында маше. Салам алейкум деп, салам алейкум, намаге. Хамелан яхшы көрамай, типа манге оқады маше эмоция. Жүде хамар еткей. Тарин, бұланы көргенсілі. Ага. Ага. Окей. Короче, скиллар, вообще редкий скиллар. Бармаги ёқтырадыган скиллар. Хамасы бар.
oladi gala bosa, mana shu Telegram lichkiga murojaat qilamiz, video de yozib qoldiraman, silkasi opsiyonida ham bo'ladi. Vot, mifichskiy emotsiyalarni ham bir amallab tugatdi va bu yerda legendariy va oddiy emotsiyalar. Emotsiyalarni qaranglar. Vasheretki sezon tepadigan emotsiyalar ham bor. Aha. Jahli chiqadi, tipa kuladi, vot tixa-tixa, aha. Xo'sh, bu yerda yig'liydi, короче, boshini qimirlatadi. Yo'q. Ha, etvo mana prosa redki, skinlar redki, emotsiyalar hammasi mana shu akkauntda. Arabski golus. Sa'adxul, sa'ahmik. Ufti arabski golus ham bor ekan. Yalla bina ayal. Yana bitta arabski. Da, vashcha gap yo'q. Samolyotlarga keladigan bo'lsa, hamma samolyot bor, короче. Hamma samolyot bor. Samolyotga skinli va parashutga skinli Warren Poseidon from hammasi bor. 2 sezon parashutlari hammasi bor. Xo'sh, uxti mana ucha degani ham bor ekan, 2 kunga ekan. Nu mayli. Xo'sh, davom etamiz bombaga. Kilchat bor. Skinli va shimori. Aha. Dima Voyliga ham skin mori, bunga bitta, bunga 3ta. Yaxshi. Va votak ush beri qiziqmas. Endi eng qiziqi qizig'i laboratoriya. Laboratoriyaga ham kelamiz, ketdi. Laboratoriya. Xo'sh, 24ta prokachinya oruja bor. Pastdan boshlaymiz. Tapilka 4-chi urmay, vashi kilchat gapi. Shoot full. Revyashera, kilchat. Man bu revyashera deyman. Skitalis ham vasheretki yaman shi 16 boru. Vasheretki. Jestiyan bor. Kalash full, kalash lednik full. Bolle, kalash lednik vashe yapi. Mash kalash vashe zor topvi. Va, graza full. Beril full. Revyasher 3. Yaxshi, mana bu ham 2 ta 16 da kilchat bor. Va drabashka 4. Mana bu ham 4 ekan. 2 ta tapilka 4 ekan. Yaxshi, buni jesti tipi, aha. Kalash 2, Bizon 2, Kar AVM 5-chi urin, vashcha yapyo. Va Karyak 4-chi urin, kilchat, Yumpi kilchat, M24 kilchat. Uzi, Kilchat, SKS 1, Minishka 1, Kalash 1, M24 2, Graza da bor, M24 Kalashla da ham bor Kilchat, bular 3 kerak emas. Skarl 4, AVM Godzilla ham 4, 2 AVM Godzilla da Kilchat, Yumpi 4. Короче, hamma rujada Kilchat bor, hamma rujada kamida bittadan Kilchat bor. Kamida bittadan Kilchat, 24 ta prokachini oruja va endi nimasini ko'ramiz, xo'sh. Menga anaqasi qiziq. Nima deydi? Mifik. Nechta mifik bunda? Mifik nechta? Rona 101 mifik bor. Prosta bomba akkaunt. Akkaunt prosta bomba. Hammasini ko'rdinglar, hamma narsasi bor. Vashcha flowy akkaunt. Fraun vashcha yo'q, buni turishini qaranglar, nima deyapti bu akkaunt. Короче, narx $3000. Kim oladigan bo'lsa, mana shu Telegram lichkiga murojaat qilinglar, faqat ko'rish sotiladi. Sizlarga abzor qiziq bo'ldi deb o'ylayman. Ko'ryapsizlar, 3000 dollarga qanaqa akkaunt osa bo'lishini va abzor sifatida ham ko'rdinglar. Albatta, videomizga like bosib, kommentga biror nima yozib, bizani birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bosib, like'larni bosib, podarishga qo'yaramiz. Sizlarni podarishlar menga motivatsiya beradi. Podarishga berayotganlarga, like bosayotganlarga, hamma-hammalarga katta rahmat. Hammalarni yaxshi ko'raman, hammalarni hurmat qilaman. Aytgancha, til eng arzon UC Telegramdagi Cardinal Publish kanalda silkasi opsiyonida bo'ladi. Kirib, narxlar bilan tanishib sotib olishingiz mumkin. Eng ishonchli shunday sotib olsangiz, 2 minut ichida shunday UC'lar tushirib beriladi. Eng katta donatorlar ham bizdan UC olishadi. 100 minglab, 200 minglab UC'lar bizdan olishadi, chunki bizda arzon. Hammalarga rahmat. Hammalarni yaxshi ko'raman, hammalarni hurmat qilaman. Xayr, keyingi videorolikda ko'rishguncha. Xayr, sizlarni yaxshi ko'raman. Thank you.